Buna sababi oddiy, adinni kisbetni yutolmasligingizda sababi oddiy. Birinchidan, Alloh harom qilgan ish bu. Qimor, sizni ko'zingizga chiroyli ko'rinishi mumkin, ya'ni birdaniga qanaqadir zo'r stavka qo'yasiz, ma'lum bitta katta muddatda katta summani yutaman deb o'ylaysiz. Allohga tuzog'i bo'lishi mumkin. Sizni ani shu bandam azgina yutgandan keyin yana orqaga qaytadimi yoki dalish ketadimi degan sinov bo'lishi mumkin. Avvalambor harom ishdan qaytish kerak. Chunki harom ish oxiri doim voy bo'lgan. Endi buni ilmiy asosda gaplashadigan bo'lsak, bookmaker kompaniyaga asos solganlar hech qachon ahmoq odam emas ular. Ular biror bir kompaniya, biror bir o'yinga deylik-a, futbolga stavka qo'yibdimi? Davay bu komandaga mana qiz stavka qo'yamiz deb, bu yaxshiroq komanda, shuning uchun naqis stavka hech qachon. Uni tegida juda katta algoritm yaratdi. Matematikada ehtimollik nazariyasi bor. Ehtimollik nazariyasini ba'zi misollari borki, biz hatto ustozimiz bilan uch doskada ham yecha olmaganmiz. Xuddi shunaqa ehtimollik nazariyasini hozirgi kundagi juda katta operativkaga ega bo'lgan kompyuterlar ham yecha olmaydi. Siz qanaqa qilib oddiy kichkina matematik aqlingiz bilan bookmakerskiyni katta logika asosida tuzilgan stavkasini yigmoqchisiz. U shunaqa darajada tuziladiki, siz emotsiya orqali yondashasiz. Aqlan yondasholmaysiz. Simpatiya bo'ladi o'tdi, yoki nimadir yomon ko'rasiz, kimnidir yaxshi ko'rasiz, shular asosida siz hissiyot qo'shganingiz uchun hech qachon yuta olmaysiz. Hissiyot qo'shmasdan faqat aqlan yutaman desangiz ham yuta olmaysiz. Nimaga? Chunki siz hech qachon kompyuter aqliga aqlingiz yetib borolmaydi ma'lum bir minutlar ichida. Shuni oddiy aql bilan qabul qilinglar, ey yoshlar. Men sizlarga achinaman. Men nechtadir do'stim bor edi. Shu institutga kirgan paytimizda Adin Expert degan shu bookmakerlarga aralashdi. Boshda 3-4 so'm yutdi, to'g'ri, maza qildi, lekin oxiri nima bo'ldi? Eshitdik, bittasi alkash bo'lib ketdi, bittasi hattoki ota-onasi oq qilishgacha bordi. Siz summa yutasiz, keyin yutqazib qo'yasiz-da, yutqazib qo'ygan summangizni endi kelasi safar mana shu stavkamdan yutib chiqib ketaman deysiz. O'sha oxirgi o'yiningiz hech qachon kelmaydi. Ko'zingizni oching. Bu shunaqa o'yinki, hech qachon siz matematik aqlingiz bilan yuta olmaysiz, chunki bu matematikaning orqasi kompyuter turibdi. Xuddi tasavvur qiling, hozir dunyoning eng kuchli shaxmatchisi bitta kompyuterni yuta olmaydi. Nimaga? Chunki shaxmatchingiz o'zidan keyingi 8 ta xotni ko'rsa, siz birinchi xotni yursangiz, kompyuter o'yin qanaqa tugashiga cho'zib biladi. Siz uni yuta olmaysiz, chunki yursangiz keyingi xotda siz nima yurishingizni biladi. Shunga asoslangan sanchim iltimos qilardim. Avvalambor Alloh aytgan shariatimiz harom qilgan ishlardan uzoq yuringlar, ishlarda baraka bo'ladi. Yo'q, men aqlim bilan yutaman deysizlar ham, unda bitta shaxmat o'ynab ko'ringlar, kompyuterni yutsanglar, bukmekerni o'ynab ko'ringlar. Shu tavsiyam shu.